bismillah vassalotu vassalam va bad ikkinchi ayoliga uylangan odam ko'pincha hozir bizni muammomiz shu ikkinchi uchinchi ayollarga uylangan odam o'ziga ishonmasa o'zi uylanmasligi kerak odam birinchidan endi uylangandan keyin u o'ylash kerakki u uylangan ayoli kimnidir qizi singlisi agar o'zini qiziga o'zini singlisiga kimdir hali sen garanti yo'q to'xtab tur deb uni haqqini bermayotganligini bilib qolsa o'sha odam o'zi ham borib urib kelishlikka harakat qilishga ham o'tib qoladi ba'zan meni singlimni meni jiyanimni mana shunaqa qilyapsan ekan deb o'sha uchun Uç odam ya'ni adolatli bo'lishi kerak adolat bilan gapirayotgan bo'liglar degan olloh taolo adolat bilan turadigan shuhada shuhadalillah alloh shoh guvoh bo'liglar degan degan alloh taolo mana bu holatda o'zi adolatdan ish emas bu o'ziga ishonmagan odam avvalambor bu ishga qadam qo'ymaslik kerak birovni qizini birovni singlisini ko'zini yoshini oqizib uni xor zor qilib ko'chada tashlab qo'yadigan yoki uni haqqini ado qilmaydigan erkak bu zolim odam deyiladi alloh taolo zolimlardan o'ch oladi zolimlarni alloh taolo halok qiladi o'sha holatlarga kirib qoladi olloh asrasin inson bu zulm qiyomat kunida ham shu dunyoda ham zulmni natijasi ko'riladi bu ayol zaifa hech nima deyolmaydi orqasida hech kimi yo'q shuning uchun inson bilgan unga shartlarni qo'yaverishlik emas bu shartda inson ayol bilan erkakni o'rtasida ittifoqiy bir haq u huquqlar bor o'sha şey huquqlarda ayol muvofiq bo'lmasa erkak o'zidan o'zi shart qo'yolmaydi shu shartlardan biri ayolni jimodagi haqqi erkak kishi o'zini hojatini ayoldan olayotgan bo'lsa demak undan azl qilishlik ya'ni shahvatini tashqariga to'kishlik uchun ayoldan ruxsat so'rash kerak agar ayol ruxsat bermasa unday qilishligi mumkin emas yoki bo'lmasa farzand ko'rishdan qochib bunday qilayotgan bo'lsa bu undan kattaroq bo'lgan narsalarga borib taqaladi bu, bu masala aslida o'zi farzand ko'rishlik erkakni haqqimi ayolni haqqimi ikkalasini e ham haqqi erkak farzand ko'rishni xohlamayotgan bo'lsa ayol xohlayaptiku unda ayolni haqqi nima bo'ladi yo'q sen xohlamasang ham seniki bir tiyin menga meni xohlaganim bo'ladi desa demak bu o'zini o'zi yo'lida yuryapti boshqani haqqini ustidan kelib turib o'zini haqqini ollyapti degani mana bu zulm bo'lyapti o'z o'zidan o'sha uchun şey bu holat zulm bo'ladi ayolni iznisiz bo'layotgan bo'lsa bu zulm bo'ladi ayol ogohlantirishi kerak buni eriga tushuntirish kerak agarda shuni tushunmaydigan bo'lsa bunda qiyomat kuni albatta bu erkakdan o'ch olinadi keyin bu narsa o'zi aslida bola bo'lib qolmasin degan masala bola o'zi aslida uni hazil qiladimi hazil qilmaydimi alloh subhana va taolo rizq qilib bergan bola bo'ladimi yo rizq qilib bermasa ham bo'laveradimi albatta olloh xohlagani bo'ladi qancha qancha odamlar bor qancha harakat qiladi bola bo'lishlikka lekin bola bo'lmaydi doktorga tekshirsa seniki ham yaxshi deyi normal holatdasan deydi xotiniga ham normal holatdasan deydi lekin bola bo'lmaydi olloh biladi bu nima uchun bo'lmayotganligini demak bu bir tomchi suvdan bola bo'lishligi bu ollohni berishligiga qarab bo'ladi olloh bersa bo'ladi endi bola bo'lib qolsa nima zarari bor bu odamga hali senga garantiya yo'q yashashimizga deb o'ziga o'zi ishonmagan bo'lsa nimaga oldi bu odam hali olgandan keyin o'ziga o'zi o'zi bir javob beraolmasa bo'ladi undan ko'ra ollohga e qattiq yolvorib ollohdan mahkam madad so'rab shu narsaga qadam qo'yyaptimi tavakkal qilsa allohga tavakkal qilgan alloh taolo o'zi tavakkal qiluvchilarni yaxshi ko'radi alloh taolo yordam beradi rizq masalasidan qo'rqish bor bu uh, yerda yani bolaga nima beraman bola ko'payib ketsa nima bilan boqaman mana bu ham katta bir muammolardan bu ya'ni biror bir jonzot yo'qki illo uni rizqi ollohni zimmasida bu rizqqa iymon keltirishlik bizni mo'minligimizni mo'min iymonimizni bir juzi bu ya'ni biz iymon rizqqa iymon keltirmagan odamni iymoni komil bo'lmaydi rizqqa iymon keltirmagan odam iymonni bilmagan odam bo'ladi bu qadar masalasiga borib taqaladi qadar iymonni rukunlaridan biror bir rizq yo'qki illo u belgilangan biror bir odam yo'qki illo u o'sha şey dunyoga kelishi kerak bo'lsa keladi keladi baribir uni hech kim oldini ololmaydi uni urug'ini suvini boshqa joyga to'ksa ham boshqa qilsa ham olloh beraman desa bola bo'lib qolaveradi uni man olmaydi hech kim olloh bermasa hech kim olib qololmaydi tug'ilgandan keyin ham o'lib qolaveradi yoki tug'ilmaydi yo'q o'lib ketaveradi yo'lda o'sha uchun ham inson o'zini qilishi kerak bo'lgan ishni to'g'ri qilsa narigi tarafdan bo'layotgan ishlar alloh taolo tarafdan bo'layotgan ishlar alloh taolo albatta insonni o'sha qilayotgan ishiga qarab yo barakalik bo'lib keladi yoki barakasi sug'urilingan bir allohni g'azabi bilan hamroh bo'lgan holatda keladi yani, yana bitta masalaki bu narsalar o'zi farzandni bo'lishligi bir rizq bu farzand bu rizq bu siz xohlang xohlamang sizga qancha rizq aytilingan bo'lsa o'sha keladi u uylanasizmi uylanmaysizmi qancha uylanasiz to'rtta xotin olgan ham alloh rizq bermagan bo'lsa farzand bo'lmaydi agar o'nta farzand degan bo'lsa alloh Allah, taolo shu o'nta farzandni ko'rasiz albatta demak bu rizq masalasi bizda nima ketadi biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa o'sha rizqni to'g'ri yo'l bilan talab qilishligimiz olloh vashukruhu rizqni ollohni huzuridan talab qilinglar ya'ni rizq ollohni qo'lida bu olloh faqat allohdan so'ralinadi faqat ollohdan allohga ibodat qilamiz ollohga ollohdangina ollohga shukur qilamiz ollohdan so'raymiz demak shunday bo'lgandan keyin farzand ollohni rizqi bo'lsa buni alloh taolo kimga xohlasa shunga beradi mana bu narsalardan qo'rqinch bor keyin hayotida mana shu boshqa boshqa narsalargada har xil muammolar bo'ladida inson o'zini hayotini davom ettirishlikka qo'rqib mana shunaqangi muammolar chiqadi shuning uchun ham nasihat shuki ikkinchi xotinga uylanayotgan odamlar ya'ni o'zini holatini bilib ya'ni jur'at yetsa shu narsaga bir qadam qo'yishlikka keyin qadam bosish kerak bu narsaga bir ko'ray bo'lmasa buyog'i keyin qochib ketaveraman deb bir uylanib keyin uni tashlab ketishlik bo'lmaydi unday bunday holatda keyin kimgadir zulm qilib qo'yadida odam kimgadir zulm qilib qo'yadi keyin alloh subhanava taolo er xotin yashashlikni bizga buyurgan va ashiruhunna bil ma'ruf ayollarga ma'ruf bilan yashanglar degan bu holatda bunday yasha hali senga garantiya yo'q hali nima bo'lasan bilmayman desa bu ma'ruf bilan yashash emas bu muallaqa tashlab qo'yish degani ba'zan bunaqa holatda adolat ham qilinmaydi adolat har xil bahonalar bilan ya'ni bir kun bir kun kechqurun unikiga bir kun kechqurun bunikiga bormaydi nima uchun birinchi xotindan qo'rqqanligi uchun birinchi xotinni rioyasini qiladi ertaga bu odam go'riga kirsa birinchi xotin uni yoniga go'riga kirmaydi ollohni oldida mahkamada turgan paytda u xotin ki endi javob ber o'zing sen uchun qiluvdim buni desa men seni bilan ishim yo'q sen o'zingga o'zing zulm qilgan bo'lsang men nima qilay deydi xotin aniq shunday deydi mar'u min ummihi sohibatihi u kunda inson o'zini onasiyu otasidan akalariyu qarindoshlaridan xotinidan bolalaridan qochib yuradi xotinidan qochadi o'sha kuni ollohni mahkamasida turganda hech kim foyda bermaydi illo insonni o'zini qilgan amali foyda beradi o'sha uchun qiyomat kunini o'ylagan odam alloh taoloni qahridan g'azabidan qo'rqqan odam mana shu narsalarni o'ylab ish qilishlik kerak alloh taolo o'zi hammamizni holatimizni isloh qilsin ollohu alam